Qizlarjonlar, Inner Balance'larimiz kirib keldi. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol zakazlarni berib yuborasizlar. Juda ham katta partiyada yana kirib keldi. И kollagenlarimiz ham kelgan, ularni ham inobatga olib, bemalol zakazlaringlarni berib yuboringlar. Bugungi kunda Inner Balance'imizni ishlab berishini aytaman sizlarga. Qizlar, har bitta ayolda gormon bo'ladi, o'sha gormonlarni joyiga keltirib berish vazifasini bajaradi. Ichida inozitol bo'lgani hisobiga полностью женский gormonlar uchun foydali hisoblanadi. Keyin ozmoqchi bo'lgan ayollarimiz aynan alfa lipamid, berberin, xrom bo'lsa, обязательно organizminglarda yog' erish jarayoni kuchli bo'ladi. Shuni hisobiga Inner Balance'larimiz 250 mingdan narxlangan. Boshqa hamma joyga qidirsanglar ham bunaqa narxga topolmaysizlar. Sababi Inner Balance'larimiz ham biza o'zi birinchi qo'l bo'lib оптом kirgizganimiz hisobiga bizada ancha arzon va halollik sertifikati bor Turkiya mahsuloti hisoblanadi. Ulgurib olinglar, inozitol ichadigan klientlarim mashindan olishinglarni tavsiya qilaman.